Salom do'stlar. Hozir mana shu pылесосni tuzatamiz. Boshqa dvigatel qo'yamiz, motor qo'yamiz. Мощный пылесос 2000 wattlik. Shunday qilib ochamiz. Xo'sh, uni motorchiga mana bunaqa bir 1200 wattlik. Buni kasali bir chotkasi yelanib ketgan, yedirilib, ikkinchisi yakiri yedirilib ketgan. Shuning uchun hid chiqara boshlagan bu. Buni nagruzkaga tushirgan. Shuning uchun bu buzilgan. Bu zavodskoy motorchik. Mana yangisini olib kelishdi. Bu esa 2000 wattlik. Buni hech farqi yo'q. To'g'ri kelaveradi hammasi bir-biriga. Hozir shuni joylashtirib ko'ramiz. Mabodo to'g'ri kelmay qolsa, boshqasini olib kelamiz.
Phantom nomli pылесос. Bu Turkiyada ishlab chiqarilgan. Import. Mana Made in Turkey. Hammaga tavsiya qilaman, bu juda ham zo'r ekan. Hozir tortishni tekshirib ko'ramiz. Mana ikkita rejim bor. Birinchi rejimga qo'ysangiz asta sekin aylanadi. Maksimalga qo'ysangiz qattiq aylanadi. Mana o'chirib yo'g'adigan knopkasi. Minimal.